assalomu alaykum azizlar yaxshimisizlar mana yechimlarni boshlaymiz xudo xohlasa ikkinchi va uchinchi mavzuni bitta o'tdik o'shaning şey uchun yechimlarni ham bitta video qilamiz nasib qilsa demak ikkinchi paragrafdan bir olti sakkiz o'n birdan yigirmagacha hammasini ko'ramiz va uchinchi paragrafdan besh yetti o'n bir yetadi qolganlarini o'zlaringiz ishlay olasizlar shuning uchun ayrimlarini ko'ryapman mana murakkabroqlarini ko'rib beraman qolganlari sizlarga oson bo'ladi xudo xohlasa o'shaning şey uchun ayrimlarini ko'ryapman hammasini to'liq yechib qo'ysak endi o'zimizni ham ozgina vijdonimiz qiynaladida sizlarga misol qoldirmasak endi birinchi masala demak ikkinchi paragrafni birinchisi boshlaymiz bu o'zi massavazishlik mavzusiga umuman yot mavzu yot masala lekin buni boyagi birinchi to'plamimizda usmonov boshlang'ich fizika kitobini mavzularini video darsligida de, ana youtubeda ko'rsanglar bo'ladi telegramimizda ham joylaganmiz o'tganmiz o'shaning uchun bu sizlarga muammo tug'dirmaydi lekin birinchi marta ko'rayotganlar muammo bo'lishi mumkin demak ellik kilogramli bola deydi ellik kilogramli bola massasi bir tonna bo'lgan qayiqdan deydimi soldan ekan sol bir tonna bo'lsa ming kilogramm bo'ladi a ming kilogram bo'lgan soldan v teng to'rt metr taqsim sekund tezlik bilan sakradi sol qanday tezlik bilan harakatlanadi de deyapti ana o'shani biza ishlashimiz kerak ekan ho'p nima qilib ishlaymiz reaktiv harakat impuls degan mavzuni o'tgandik impulsni saqlanish qonuni va reaktiv harakat degan mavzuni o'tgandik o'tgan uzoq boshlang'ich usmonov boshlang'ich fizika to'plamida o'shandan foydalanib ishlaymiz ho'p ketdik de ana demak solni oladigan tezligi qanday bo'ladi mana masalan chizmani ozgina chizib yboraylik solni ustida turuvdi bola mana suv hamma joy bola sakradi v tezlik bilan m massali bola mana m massali bola v tezlik bilan sakradi sol mana bu mana m sol orqaga qarab v sol tezlikni oladi endi o'shani qanday topaman ho'p buni impulsi bunga o'tadi reaktiv harakatda to'g'rimi ya'ni m v impuls boyagi nimaga e, o'tadi solga ya'ni m sol v sol bo'ldi mana mana shundan foydalanib keltirib chiqarsa bo'ladi masalani yechsa bo'ladi demak v solni topsak nima bo'ladi bu yoqqa bo'lish bo'lib o'tadi m v taqsim v i m solni o'tkazamiz m sol teng v sol ana yani, solni oladigan tezligi kelib chiqdi formulasi tayyor buni to'g'ri hisoblaymiz mana v sol teng m nechi 50 50 ko'paygan vimiz nechchi vimiz 4 mana bo'lingan solni massasi ming kilogramm edi ana ni 1000 ga bo'ladigan bo'lsak nima bo'ladi 200 ni 1000 ga bo'linglar nol metr taqsim sekund bo'ladi ana bo'ldi tugadi bu birinchi masala ham nokaut bo'ldi уje b javob bo'ladi ana buni o'zlari ishlaganlar ham bor albatta qaranglar birini o'chirib tashlaymannd endi ikkinchi ya'ni oltinchi masalaga o'tamiz keyingi masalamiz oltinchi yani, ekan ana yozib qo'yganmiza tepaga sizlarga qulay bo'lishi uchun o'zimga ham qulay bo'lishi uchun demak oltinchida de, mana birinchi marta yozyapman mana shunaqa markalda ko'raylik nima bo'lar bo'larkan olti juda nozik yozar yozarekana olti Xo'p, oh, nima deyapti ekan ko'raylik chelakda qolgan yani, sovuqda qolgan chelak suv tubiga bo'ldi qaranglar endi har yil ishlaganimizdan keyin masalar to'g'risi abituriyentlar so'rayveradi yod bo'lib ketgan ja ko'pchiligi qaranglar mana chelakni tagida suv muzlab qopti. mana yopishib qoladi-yu. to'g'rimi unga endi vodoprovoddan nima qilyapmiz suv quyyapmiz ekan vodoprovoddan ustiga suv quysak deydi mana suv quydik mana buncha bu suv mana bu yer qattiq muz bu muz yopishib qolgan endi muz qanchadir vaqt o'tgandan keyin nima qiladi u eriydimi haqqi bor u ham erishga demak erigandan keyin suvni sathi qanday o'zgaradi deyapti ana sizlarga kerak bo'lsa muammo mana muammo endi qaranglar mana bu yerda muz zichligi qancha o'zi muzni ro muz to'qqiz yuz bilasizlar a kilogram taqsim metr kub suvnikichi ro suv ming kilogram taqsim metr kub endi suv e, muzimiz erisa zichligi kattalashadimi mana to'qqiz yuzi mingga aylanadi yaxshi ko'rinyaptimi ishqilib man bir ko'rib yboringlar shuni ko'rinyapti ekan juda nozik tuyulyaptida manga yonida turganimga ho'p ana demak muzimiz to'qqiz yuz buniki lekin mana qaranglar massasi o'zgarmay qoladi masalan bir kilo muz erisa bir kilo muz suv bo'ladimi yana yo'q massa o'zgaradimi o'zgarmaydimi o'zgarmaydi ya'ni bir kilo muzdan bir kilo suv paydo bo'ladi demak o'shandan foydalanamiz mana muz suvni massasiga teng bo'ladi endi undan kelib chiqadigan bo'lsak bu mana buni yozamiz muzni o'rniga ro muz v muz teng ro suv v suv qaranglar mana muzni zichligiga to'qqiz yuz qo'yaman to'qqiz yuz ko'paygan v muz teng suvnikiga ming qo'yaman ming v suv mana bitta ikkita nol ikkita nol ketdi demak v muz teng o'n taqsim to'qqiz v suv to'g'rimi muzni hajmi katta ekanmi yo suvnikimi savol muzni hajmi katta ekan suvnikidan nimaga mana bu birdan katta son to'g'rimi bir butun qanchadir demak bir butun qanchadirdi suvni hajmiga ko'paytirsam ke keyin muzni kelib chiqadi demak muzni hajmi bir kilo muzni hajmi bir kilo suvni hajmidan kattaroq ekan tushunarlimi demak endi bu erigan uh, paytda nima bo'ladi muz eriydi va hajmi nima bo'ladi kamayadi hajmi kamaygandan keyin mana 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 buncha joyni egallab turadi hajmi kamayadi ya'ni zichlashganda bu mana zichlashganda zichligi oshyaptiku zichligi oshsa massa o'zgarmay qolishi uchun mana m teng ro deb yozib m teng rov zichlik nima qilyapti oshyapti massa o'zgarmay qolishi uchun hajmi kamayishi kerakmi demak mana bu muzni hajmi kamayadi va muzni chelakni tubiga botib turgani uchun hajmi kamayadi va suvni sathi nima bo'ladi pastroq tushadi ya'ni bu mana shuncha muz mana shuncha suvni hosil qilmaydi sal kamroq suvni hosil qiladi mana unaqa suv bo'ladi mana bu ochiq joy nima bo'ladi keyin ustiga suv tushadi nima bo'ladi demak suvni sathi kamayadi keyin mana shunga yondosh yana bitta masala bor ko'pchilik chalkashib yuradida qaranglar endi suv deydi yuzida de, muz yuribdi de deydi muz endi sal bundayroq bo'ladi chunki nol to'qqiz qismi botib turadi endi botgan qismini topishni o'rganganmiz kuchida hali yana o'rganamiz hech bo xijolat bo'lmanglar demak mana suv ustida muz yuribdi deydi muz erib ketsa suvni sarfi qanday o'zgaradi bu уже masala hal bo'ldi bizada oltinchi nima pasayadi s javob bo'ladi oltinchi s javob tugadi keyingi holatini ko'rsatib ubormoqchiman demak dudug'lanib qoldim ho'p ana demak keyingi holati suvni ustida yuribdi muz erib ketsa nima bo'ladi erib ketsa hech narsa bo'lmaydi shu suvni sathi o'sha suvni sathi bo'yicha qolib ketaveradi chunki mana bu erigan <Slowiren> payti mana erigan payti mana shu yerga mana shu yerdagi bo'shliqni to'ldiradi xolos mana muz mana shuncha joyni egallab turibdiku mana suvni tagida erigandan keyin mana erisa zichligi nima qiladi oshadi hajm nima qilish kerak kamayish kerak hajm kamayadi va mana shu yerdagi qismga teng suv paydo bo'ladi uni isbotlab keltirib chiqarib o'tirmayman demak o'shandan xulosa qilamiz suv sathi в общем o'zgarmaydi ya'ni erisa mana shu yerda to'ldiradigan suv hosil bo'ladi xolos va suvni sathi o'zgarmay qoladi chelak tubiga yopishib turgan bo'lsa suvni sathi kamayadi suzib yurgan bo'lsa suvni sathi o'zgarmaydi shuni bilib qo'yinglar isbotlab o'tirmang shuni keyin hali bir vaqti keladi o'shanda isbotlab berarman o'zgarmasligini olti ketdi sakkizga o'tamiz sakkiz sakkizinchi qanday bo'lan ekan ha ahajmi o'n litr bo'lgan qozonga olti kilogramm massalik kartoshka solindi ustiga besh litr suv quyib to'ldirildi xom kartoshkaning zichligini toping oh, ana masala demak qaranglar o'n litrlik qozon bor ekan v qozon teng o'n litr ekan unga kartoshka solinibdi olti kilogram olti kilo kartoshka solgandan keyin qozon liq to'la bo'lmaydiku kartoshkalarni orasida nima bo'ladi joy bo'ladi bu qozonni hajmi bu o'n litr olti kilogram ka kartoshka solgandan keyin liq to'la bo'ldi lekin kartoshkalarni orasi nima ochiq ochiq bo'lsa nima bo'ladi ustiga liq to'la bo'lishi uchun e, suv quyishdi besh litr suv ketdi yana demak kartoshkani zichligini toping deyapti e, m kartoshka demak mana o'n litrlik qozon v qozon bu kartoshkadan to'ldirib işte. qo'yishdi va suv ham solishdi v suv bor endi suvni hajmiga kartoshkani hajmini qo'shsam umumiy qozonni hajmi kelib chiqadimi umumiy qozonni hajmi kelib chiqishi kerak mana qaranglar birinchi savolni bu yerdan boshlash kerak kartoshkani zichligini topishim uchun e zishlig yeydiku ro kartoshka kartoshkani zichligini topishim uchun nima qilishim kerak o'sha savoldan boshlaylar birinchi mana ro kartoshka teng m kartoshka taqsim v kartoshka bo'lishi kerak to'g'rimi ya'ni kartoshkani massasini kartoshkani hajmiga bo'lishimiz kerak ana o'shanda topa olamiz bo'lmasa olmaymiz demak kartoshkani massasi bormi bor hajmichi yo'q qayerdan topsam bo'ladi mana bu ikkitasi behudaga berilmaganda u o'sha kartoshkani hajmini topib ol degani demak mana umumiy o'n litrlik qozon ekan uni besh litri suv bo'lib yotibdi qolgani kartoshkani hajmi bo'ladimi ya'ni suvni hajmiga kartoshkani hajmini qo'ysak qozonni hajmi kelib chiqadi mana bu besh litr bu bilmaymiz bu o'n nechchi bo'ladi o'shunda mana bu beshga nimani qo'shsam o'n demak kartoshkani hajmi ham v kartoshka teng besh litr bo'ladi litr degani besh ko'paygan o'n usti minus uch metr kub buni birinchi to'plamda o'tganmiz litrdan metr kubga o'tishni boshqa birliklarga o'tishni şey o'shaning uchun maydalab o'tirmayman demak bir litrimiz o'n darajasi minus uch metr kub bo'lgani uchun besh ko'paygan on usti minus uch metr kub qildik chunki hajmni birligi metr kub metr kubda ishlashimiz kerak ho'p ana ketdik kartoshkani massasi olti kilo olti bo'lingan besh ko'paygan o'n usti minus uch uni usti minus uchimiz yuqoriga o'n usti plus uch bo'lib chiqadi o'n usti plyus uch bo'lsa olti mingni nimaga bo'lishim kerak beshga ke. bo'lishim kerak to'g'rimi olti mingni mana yani. kelinglar 6 ko'paygan 10 usti 3. bo'lingan 5. mana bu tepaga chiqdi va plyus bo'ldi darajasi endi nima bo'ladi degan savolga javobni olti mingku bu o'ni usti uch degani ming oltini mingga ko'paytsam olti ming beshga bo'lsam bir ming ikki yuz bo'ladi bir ming ikki yuz kilogram taqsim metr kub tushunarlimi zishtlikni birligi kilogram taqsim metr kub ajoib <laughs> demak sakkizinchiham ketdi keyingisi o'n birdan to yigirmagacha ishlarkanmiza obbo qaranglar nimaga shuncha misol belgilab yuboribman chunki yangi nimalar borda shu yerda ko'pchilik bilmaydigan nimalar ey telegram kanalimiz guruhimizga obuna bo'linglar youtubega ham основном youtubega youtubega ham obuna bo'linglar oziroq ozroq ko'rib turinglar youtubedan demak o'n bir bu shishaning massasi to'rt yuz oltmish gramm ekan hop 11 bir shishani massasi ya'ni bo'sh shisha idishni massasi to'rt yuz oltmish gramm gramda akanmi hozir ko'ray yo'q kilogramga o'tkazishim kerak ekan chunki javobini boshqacha so'rab 0 butun obo to'rt yuz oltmish gramm ya'ni nol butun qirq olti kilogramm bo'ladi mingga bo'lamiz to'rt yuz gramni demak keyin endi unga suv to'ldirsak 960, yuz oltmish moy to'ldirsak to'qqiz yuz yigirma bo'larkan endi shu shisha idishga suvni solsak to'qqiz yuz oltmish gramm ya'ni nol butun to'qson olti bo'ladi to'g'rimi kilogramm endi shu shisha idishga moy solsam m e, moy deyman bu m shishaga m suv dedim suvni qo'shdikda bu m moy bu nol kilogram ya'ni to'qqiz yuz yigirma gramm ana demak nimani toping deyapti uh -huh. moyning zichligini toping deyapti ro moy so'roq endi buni qanday topamiz demak shisha idishni o'zini massasi nol butun qirq olti kilogram to'g'rimi hop mana shisha idish uni massasi nol butun qirq olti kilogram bo'ldi u ma'lum miqdordagi suvni yoki suyuqlikni o'zida jamlay oladi hajmlik ya'ni ichini hajmi o'zgarmasku masalan bitta stakan bo'ladigan bo'lsa bu stakanni bitta nimaga to'ldirsak suvga to'ldirsak to'qqiz yuz oltmish gramm chiqyapti moy bilan to'ldirsak to'qqiz yuz yigirma gramm chiqyapti obbo deymiz endi de qarang o'sha shisha idishga suvni qo'shuvdik nima to'qqiz yuz oltmish gramm 900... chiqdi ya'ni to'qqiz yuz qayerda qoldi obbo endi uni ham topib kelishim kerak mayli ja kalkulyatorga joy qolsa nima qilaman o'zngizga havola qilib yuboraman cho'ntagimda ekan qoyil hamisha yonimda olib yuramanda man video dars qilayotgan kerak bo'ladi chunki ho'p mana suvni o'zini massasini topib olaylik mana shu yerda mana nol to'qson olti mana bu nol qirq olti mana bu yoqqa yozaman m shishaga m suv solgandik nol to'qson olti chiqyapti shishani o'zi nol qirq olti mana qo'yaman nol butun qirq olti plyus m suv teng nol butun to'qson olti suvni massasi qancha chiqadi nol qirq oltidan nol to'qson oltidan nol qirq oltini ayirib tashlayman to'g'rimi nol besh kilogrammi adashmadimmi ko'p arifmetikada adashib ketaman xafa bo'lmaysizlar agar adashsam demak endi mana bu moyni massasini ham topib qo'yay ya'ni mana m moyga m shishani qo'shganim nol butun to'qson ikki kilogram edi endi o'shani nima qilishim kerak moyni massasini topishim kerak shishani o'rniga nol butun qirq oltini qo'yaman m moy shunda bo'ladi u ham nol butun qirq olti kilogramm chiqar ekan to'g'rimi bu mana nol qirq oltiga teng u yoqqa o'tib ketsa nol to'qson ikkidan nol qirq oltini ayorsam nol qirq olti bo'ladi demak suvni massasi manda tayyor moyni massasi ham tayyor nima qilaman ha bo'ldi tugadimi shu bilan manga nima kerak moyni zichlik kerak suvni zichligini bilamiz qarang endi mana shu idishni hajmi v birinchi suv solingan payti nimaga teng m suv taqsim ro suvga to'g'rimi ro teng m taqsim vdan dan v ni topsak mana ro teng m taqsim v dan v ni topsam bu buyoqqa bu bu yoqqa tushadida m taqsim ro bo'ladi mana suvni massasini suvni zishligiga bo'lishim kerak endi moy to'ldirdim man unga moy to'ldirgan paytim nima bo'ladi moyni massasini moyni zichligiga bo'lganim bo'ladimi mana uni m deb qo'yaveray moy degani shu demak lekin o'sha hajm bu yerda ham o'sha hajm shu ya'ni shu idishga sig'adi undan boshqa sig'maydi to'ldirdi ikkalasi safar ham demak endi bularni tenglasak bo'ladimi demak m suv taqsim ro suv teng m moy taqsim ro moy endi ro moyni topsan nima bo'ladi yi mana shu markerlarga zapas ololmay qoldim shuning uchun bunaqasidan zapas tugab qolibdiu mana do'konda qarang buni proporsiya qilamiz bunday qilib demak nima hosil bo'ladi e, ro suv m suv mana buni bunga ko'paytirdim m moy bo'lar ekana mana ro suv m moy endi m suv m suv ro moy bo'ladi endi ro moyni topsam nima bo'ladi bu yerda bu buyoqqa bo'linuvchi bo'lib ketadi to'g'rimi shunda ro moy teng ro suv m suv taqsim ro Yeah. ro suv m moy taqsim ekan ro suv m moy taqsim nima bo'ladi m suv ana endi nima bo'ladi suvni zichligini bilamiz yoddan ming ko'paygan moyniki nol butun qirq olti su, suvniki mana moyni massasi mana unda topib qo'ydik nol qirq olti chiquvdi moyniki nima bo'ldi suvniki nol butun besh chiquvdi mana nol besh kilogramm buni yoz bunday yozganim chiroyli ko'rinar ekan a hozir man bir kameradan ko'ri ikkalasi ham bir yonidan turganda bu chiroyli ko'rinarekan hana demak nol mingni mana bunga ko'paytirsam to'rt yuz oltmish to'rt yuz oltmishni nol beshga bo'lsam bu kalkulatorlik emas ekan to'rt yuz oltmishni nol beshga bo'lsak to'qqiz yuz yigirma chiqar eka kilogramm taqsim metr kub tushunarli bo'ldimi bo'ldi ana bu 11-chi ham ketdi xudo xohlasa endi 12-chi. yozib olib o'tiringlar ey bu esdan chiqib ketadi bu cчеrnoyga yozinglar faqat Bu daftarga to'g'ri ko'chirib qo'ymanglar insof bilan insof bilan ko'chiringlar ko'chirganda ham chunki shunchaki ko'chirib daftarni to'ldirib yurgan bilan umuman ish bitmaydi bularni hammasini miyaga joylash kerak miyaga ya'ni har bitta testni deyman o'quvchilarimga hamisha aytaman vijdonan o'rganib o'zingniki qilib ket deyman ya'ni bu shunchaki daftarni to'ldirib manga uyga vayfangi olib kelma deymanda shuning uchun vijdonan har bitta masalani o'rganib o'tinglar l vaqt qancha qoldi bor ekan bo'ldi ketdik keyingisi o'n nechchini ishladim hozir esimdan chiqib ketdi o'n ikkiga kelibmiz o'n ikki o'n ikki demak besh yuz kilogram massali nima bor ekan bo'ldi man уже yodlab oldim bu masalani man o'zim tushuntirib beraman sizlarga liq to'la besh yuz kilogram suv bilan idish turibdi ekan mana suv plyus m idish jami besh yuz kilogram ekan endi bunga bunga uch yuz kilogramm massali jism solinyapti mana liq to'la edi uch yuz kilogramm massali jismni solsam qancha bo'ladi qaranglar uch yuz kilogram massali jismni solsam qancha bo'ladi savol mana o'zi besh yuz kilogramm edi ustiga uch yuz kilogramm massali jismni solyapman metal o'zi ham cho'kib ketadi qancha bo'ladi massasi sakkiz yuz deyotganlar в общем qatto gapiryapsizlar endi o'shani ichiga uch yuz kilogram massali jism solsak mana m jism shunda mana m suv plyus m em suv emas endi qolgan suv nimaga qolgan suv deyapman hozir azı o'zim tushuntirib beraman m idish plyus m jism mana qolgan suv va mana bu idish mana suv bilan idish ediku bu yerda endi qolgan suv va idish va jism jami yetti yuz kilogramm bo'lib qoldi deyapti yetti kilogram kilogram yuz kilogramm bo'lib qoldi deyapti va mandan so'rayapti mana bu jismni zichligini ro jismni topib ber deyapti qaranglar mana sakkiz yuz deayotganlar ko'rdinglarmi uxlab ketdinglar bu yetti yuz chiqadi nimaga chunki mana qaranglar liq to'la edi e'tibor bermadinglar o'shanga uch yuz kilogram massali jismni solsam mana buni massasi uch yuz kilogramm buni yozib qo'yay buni massasi uch yuz kilogram buni o'ziniki xususiy uch yuz kilogramli soluvdim nima bo'ldi sakkiz yuz emas o'rniga yetti yuz bo'ldi nimaga yetti yuz bo'ldi chunki uch yuz kilogramm massali jismni solgan paytimda yuz kilogramlik suv to'kilib ketgan chunki liq to'la turgan narsaga bir narsani solsak suv to'kiladimi ana sizlarga muammo ana qancha suv to'kilgan savol yuz kilogramm deganlarga malades chunki mana o'zi buni ustiga uch yuz kilogramm yukni shunday qo'yib qo'ysam jami sakkiz yuz kilogramm bo'lishi kerak edi lekin bu yerda yetti yuz bo'lib qolyapti yuz kilogramm qayerga ketdi to'kilib ketdida tushunarlimi demak to'kilgan suvni massasi m to'kilgan suv deyman mana ts yuz kilogram jismni nimasi kerak zichligi kerak endi buni qanday topaman bo'ldi man ma'lumotlarni olib oldim nima uchun unday bo'ldi hammasini bilib oldim endi savolga o'taman jismni massasini qanday topaman mana ro jism teng m jism taqsim v jism deyman to'g'rimi mana shundan topaman boshqa hech qayerdan topolmayman qanday topaman endi nima yo'q manda v jism yo'q jismni massasi bor uch yuz kilogramm lekin jismni hajmi yo'q hajmini qanday topaman endi anovi arimedga murojaat qilishlaringiz kerak ya'ni mana shuni hajmicha suv nima qilib ketdi chiqib ketdi ya'ni mana shu jism egallashi mumkin bo'lgan egallab turgan hajmda oldin nima turgandi suv turgandi ya'ni bana, müştümçe, müştümünü tıksan, müştümünü gittin, su Demek, bu yerga mana mushtimcha mushtimni tiqsam mushtimni hajmiga teng nima bo'ladi suv to'kilib ketadi demak bu ham oldin mana shu yerda nima turuvdi suv turuvdi tushunarlimi o'shancha hajmli suv chiqib ketdi tushunarlimi bo'ldi ana qaranglar demak mana bu suvni hajmi nimaga teng ekan mana bu jismni hajmiga teng ekan ya'ni yuz kilogramm suv to'kilib ketdiku o'sha yuz kilogramm suvni hajmi jismni hajmiga teng chunki mana shu jism boya to'kilib ketgan suvni hajmini egallab oldi o'rnini egallab oldi tushunarlimi demak oldin mana buni hajmini topishim kerak ekan v suv m suv taqsim ro suv bo'ladi mana yuz kilogram yuz kilogramni nimaga bo'laman suvni zichligi yod bo'lib ketgan to'g'rimi ming yuzni mingga bo'lsam nol butun bir metr kub kelib chiqadi to'g'rimi ana nol bir metr kub ekan to'kilib ketgan suvni hajmi endi bundan mana jismni nimasini topamiz zichligini topamiz tushunmasangiz qaytadan ko'ring nima uchun bo'layotganini o'zingizga o'zingiz tushuntirib berishga harakat qiling tushunarlimi demak jismni massasini hajmiga bo'laman mana shu suvni massasiga teng bu hajm tushunarlimi endi qarang jismni hajm massasi uch yuz buniki mana bunga teng mana nol bir teng uch ming kilogram taqsim metr kub tushunarlimi mana uch ming kilogram taqsim metr <laughs> kub chiqar <laughs> ekan bo'ldi masala hal tushunganlar <laughs> tushundi tushunmaganlar hali ham ikkinchi marta ko'ryapti deydiku ho'p mana telegram kanalimiz guruhimizga obuna bo'linglar mana youtubeda video ma'lumotlariga yozib qo'yganmiz opisaniyasiga o'sha yerda turibdi bemalol kiringlar foydalaninglar foydalanishyapti ilm almashishyapti bolalar bır yani bir birlari bilan ho'p keyingisi endi buni bunday qilib yozaman chunki Çünkü... mandan uncha so'rashmaydi buni lekin ishlab i̇şte berishga qaror qildim demak quyma ning yog'ochdan ishlangan modeli deyapti nechchi bu o'n uch quymani yog'ochdan ishlangan modeli olti kilogramm ekan m yog'och teng olti kilogram deyman agar xuddi shu hajmdagi quyma qo'rg'oshindan tayyorlansa massasi qanday bo'ladi deyapti qo'rg'oshindan tayyorlangan quymani massasi qanday bo'ladi deyapti xuddi shunday deyapti va yog'ochni zichligi bergan yog'ochni zichligi ro' yog'och nol besh gramm taqsim santimetr kub deb qo'ygan uni kilogramm taqsim metr kubga o'tkazasizlar mingga ko'paytirasizlar besh yuz kilogram taqsim metr kub ro qo'rg'oshinni ham berib qo'ygan o'n bir ming uch yuz kilogram taqsim metr kub bo'lib ketadi gramm taqsim santimetr kubdan kilogram taqsim metr kubga o'tkazishni biz oldingi to'plamda ko'rib chiqamiz ketdik de yana demak xuddi o'shanday deyapti shuning uchun hajmi bir xil deganida hu? u xuddi o'shanday ya'ni mana shuncha mana shunday maket bo'lsa bu yog'ochdan yasalgan xuddi shu maketni qo'rg'oshindan yasalgani kerak massasi demak hajmlarni tenglaymiz demak v teng m yog'och taqsim ro yog'och v teng m qo'rg'oshin taqsim v qo'rg'oshin bo'ldi mana shu ikkalasini tenglasanglar bo'ldi m yog'och taqsim ro yog'och teng m qo'rg'oshin taqsim v i nima bu nima bu ey sizlar aytib turinglar e ana u yerda bunday bo'lib ketdi deb m qo'rg'oshin bu mg emas bu indeksda turibdi m qo'rg'oshin taqsim ro qo'rg'oshin demak mana bu m qo'rg'oshin kerak bizga proporsiya qilasizlar m qo'rg'oshin ro yog'och teng mana bu bunga ko'payadi bu bunga ko'payadi teng m yog'och ro qo'rg'oshin demak qo'rg'oshinni topadigan bo'lsak m yog'och ro qo'rg'oshin taqsim ro yog'och mana boya ham shunday ishlagandik buni ham o'zlaringiz hisob kitob qilib qo'yasizlar bo'ldimi oson buda de. demak keyingisiga o'tib ketamiz mana shundan hisob kitob qilib qo'yaverasizlar hamma narsa berilgan boya yozdim berilishini o'n to'rt ancha qiyin masalalar borda bunda o'n to'rt to'rt yuz sakkiz qirrasi ikki marta kichaytirsa ho'p massasi to'rtu sakkiz bo'lgan kub shaklidagi e, nima bor ekan jism bor ekan o'shani qirrasini ikki marta kichiklashtirsak e, massasi qanday bo'lib qoladi deyapti mana yigirma minut vaqtimiz qolibdi xudo xohlasa ulgurishimiz kerak demak kilogramm va qirrasini e, ikki marta kichiklashtirdik qaranglar bir safar a edi kubni qirrasi keyingi safar a taqsim ikki tushunarlimi kubni qirrasi a edi keyingi safar a taqsim ikki bo'ldi ya'ni ikki marta kichiklashdi ya'ni unda nima bo'ladi de deyapti massasi qanday bo'lib qoladi deyapti m x deb qo'yaman o'zgaradimi yo'q просто qirrani qirralarni kichraytiryapti xolos demak o'shandan foydalanamiz ro teng m v edi to'g'rimi is kichraymaydi keyin g safar mx vx bo'lib qoladi zichlik o'zgarmaydi mx k hajm bo'lib qoladi ya'ni qirrani kichraytirgandan keyin kesib tashlayaptida qirrani kichraytirgandan keyin hajm ham kichrayadi kisiraitir. vx x hajmi bo'lib qoladi hozir gaplashamiz demak zichlik o'zgarmaydi m v teng m v mx vx m v x bo'ladi mvmiz mana mimiz to'rt yuz sakkiz vimiz kubni hajmi boya nima dedim mavzu o'tgan paytimizda Demek, Demek, bundan oldin mavzuni o'tdikku demak a kub degandim a kub mana qoyil a kub teng m iksimiz nimaga teng m iksimiz shu mik biza kerakda o'sha v kimiz nimaga teng dastlab a edi keyin nima bo'ldi a taqsim ikki bo'ldi deyapmanku to'g'rimi demak bunda nima bo'ldi ro teng m v de uzre mana ko'rdinglarmi -ma. shoshganda shunaqa bo'ladida ro teng m taqsim bku sizlar ham indamaysizlar ro teng m taqsim v ro ro teng yana m k taqsim v x tushunyapsizlara buni ro teng m taqsim mana tengladik zichlik o'zgarmasligini bildinglar m taqsim v teng m k taqsim v k mimiz to'rtu sakkiz v imiz a kub m kimiz noma'lum o'zi kerak v kimiz a kub taqsim sakkiz bo'ladi endi nimaga dastlab a edi keyin a taqsim ikki bo'ldi a taqsim ikkini kubi a kub taqsim sakkiz bo'ladi mana buni ham kubi buni ham kubi bo'lishi kerak endi buni bu yoqqa ko'paytrvchi qilib o'tkazib manmx e teng to'rtu sakkiz taqsim a kub ko'paygan a kub taqsim sakkiz mana bu buyoqqa ko'paytuvchi bo'lib bo o'tdi xolos e ii o'zi qoldi a akublar ketdi to'rt yuz sakkizni sakkizga bo'lsak nol butun olti kilogram bo'lib qolar ekan bo'ldi demak bu javob to'rt yuz sakkizni sakkizga bo'ldik nol olti chiqdi hop o'n beshni o'zinglar ishlanglar ho'pmi to'la sirtini yuzini boya nimada aytib o'tib ketdim o'shandan tomonni topasizlar o'zlarin topveasizlar simning massasi o'n oltini ham o'rgatdim boya hajm topishni o'shanin uchun o'n besh million o'n oltini tashlab ketaman o'zlaringizga podarka qilib sovg'a mazza qilib ishlaysizlar o'n şey yettini ishlayman yana fikridan tondi demanglar boya tushuntirib bermoqchi edim lekin boya mavzuni o'tayotganda hajmni topish yo'l yo'rig'ini o'rgatib ybordimku o'shaning uchun tashayapmanda hajmni u uyoqda o'rgatmayman deb aytgandimda de, boshida o'zimga o'zim o'n yettinchi qaranglar zo'r masala mana ko'pchilik dovdirab yuradi nimaga o'n sakkiz yozdim o'n yetti demak parijdagi efel munorasini uzunligi uch yuz metr deyapti uch yuz metr massasi yetti ming ikki yuz tonna ekan o'sha şey efelni massasi yetti ming ikki yuz tonna yana mingga ko'paytiraman kilogram bo'ladi to'g'rimi bo'ldi mana shunday yozaveraman qisqartirishga qulay bo'ladi endi bu polatdan yasalgan ekan ro polat ekan endi bo'ldi masala hal endi polatni zichligidan ikki marta kichik zichlikdagi e, maketi metaldan tayyorlanyapti ya'ni boshqa maketga o'tamiz boshqa maket tayyorlamoqchimiz o'sha efel minorasini maketini yasamoqchimiz bizaga asl versiyasi berilgan mana asli uch yuz metr massasi yetti ming ikki yuz tonna kilogrammga o'tkazib oldik endi shunday maketini yasamoqchimizki u parijdagi efel miosi polatdan yasalgan bo'lsa bizlar polatnikidan ikki marta kichik metalldan yasamoqchimiz mana biza yasamoqchi bo'lgan modelimiz ro model deb qo'yay model polatnikidan ikki marta kichik birinchidan va hozir hmm, ko'rib yuolay balandligi o'sha modelimizni H model 30 santimetr ekan ya'ni 0.3 metr bo'ldimi bo'ldi shekilli Modelning massasi qanday bo'ladi deyapti bo'ldi ani. demak endi m model qanday bo'ladi Modelimizning massasi qanday bo'ladi kattaroq bo'ladimi yoki kichikroq bo'ladimi kichkina bo'ladi albatta arzimagan bo'ladi chunki modelda u qo'lingizda ko'tarib turadigan model 30 santimetr bo'lsa mana shuncha bo'ladi atrofi mana shuncha modelni yasamoqchimiz holatni zichligidan ikki marta kichik zischlikli metaldan tushunarlimi endi qarang endi modelimiz modelni massasini yozay m model ro model ko'paygan v model deyishim kerak to'g'rimi ana shunga e'tibor bering endi qarang modelimiz endi efelnikini ham yozib qo'yay m efel minorasini o'zini asli mana bu emimiz g teng ro po'lat ko'paygan nimaga v umumiy o'zini hajmiga teng to'g'rimi ana endi qarang modelimizni hozir o'sha bilan bog'laymiz nasib qilsa qarang ro modelimizni zichligi nima edi polatnikidan ikki marta kichkina ro po'lat taqsim ikki deyman ro po'lat taqsim ikki deyman v modelimizni hajmi qanday manda hajm haqida ma'lumot yo'q deyman obbo deb kerak emas bu masala menga tushmaydi debvuboradida de ayrimlar dtnda de de. tushmaydi kerak emas yo unaqa qilmanglar baraka topgunlar o'rgan qiziqarli masala ho'p mayli qaranglar ketdi hajm haqida ma'lumot yo'q bo'lsa top kallangni ishlat deymanda mana bu yoqda mana v ga teng hajm o'zi asl hajmi bu modelni hajmi qarang endi o'sha ikkalasini bog'lash uchun mana unda balandlikni berib qo'yganmiz bizga hajmni bog'lab ol degani bu ya'ni e, xaş mana qarang v hop mana hashni hash modelga nisbati nima bo'ladi mana uch yuzni nimaga bo'laman nol butun uchga bo'lsam ming marta kichiklashgan bo'ladi to'g'rimi demak biza ming marta balandligini ming marta kichiklashtiryapmiz tushunyapsizmi balandligi ming marta kamayyapti ya'ni bu judayam uch yuz metr edi mana shuncha bo'lib qolyaptida balandligi ming marta kamaytirsam eni bo'yini ming marta kamaytirmaymanmi eni shuncha katta bo'yigi ham shuncha katta qilib qo'yaveramani qilib yo'q eni bilan bo'yini ham kichiklashtirishim kerak to'g'rimi endi enini ham ming marta kichiklashtirishim kerak bo'yini ham ming marta kichiklashtirishim kerak shunda hajm o'n ming marta bo'lsa ming balandlik kamaydi ming buyog'i ming buyog'i kamaydi jami mingni kubi marta kamayishi kerak to'g'rimi ya'ni umumiy hajmdan mana bu modelni hajmi balandlik ming marta kamaydi eni ming marta kamaydi bo'yi ming marta kamaydi demak jami mingni kubi marta nima qildi kamaydi mingni kubi marta kamayyapti mana balandlik ming marta eni ming marta bo'yi ming marta kamaydi tushunarlimi o'shaning uchun mana o'n ming mingni kubi marta kamaygan bo'ladi umumiy hajm chunki umumiy hajm mana umumiy hajmni topish uchun s asosini yuzasini h ga ko'paytirishim kerak to'g'rimi asosini yuzasi nimaga teng ikkita yon tomonini ko'paytirmasi eni bilan bo'yini ko'paytirasa to'g'rimi eni bilan bo'yni ko'paytirsam asosini yuzasi kelib chiqadi ana o'sha şuan... mayli mana yozay a b hs mana eni bo'yi balandligi hammasini ming marta kamaytirsam hajm mana buncha kamayadimi shunda tushunarli endi endi tushunarli bo'ldi ayrimlarga demak ro polatni v ga ko'paytirsam nima edi mmidi ana o'rniga qo'yaman endi m taqsim ikki ko'paygan mingni kubi nima bo'ladi ming üçüncüsü. üçüncüsü deganni o'zi o'nni uchinchisi o'nni uchinchisini uchinchisi deb mana bo'ladimi ming deganimiz o'n uchinchisi uni ham kubi turibdi massa nimaga teng edi efel minorasini massasi yetti ming ikki yuz yana ming edi bo'lingan ikki ko'paygan bu nima bu o'n darajasi to'qqiz bo'lib ketadi bu to'g'rimi o'n darajasi to'qqiz mayli bunaqa yozaman kelinglar bir ikki uch to'rt bo'ldi besh olti yetti sakkiz to'qqiz bir ikki uch to'rt besh olti yetti sakkiz to'qqiz qisqartirishga oson bo'ladi sizlarga chunki tepani uch to'rt besh olti mana oltita nolni yo'qotdim tepadan bir ikki uch to'rt besh olti mana yettiu ikkini ikkiga bo'lsam uchu olti bo'lingan ming bo'ladi to'g'rimi bu nimada kilogramda uchu olti bo'lingan ming mana ming qoldi yetti ukkini ikkiga bo'lsam uchu olti va pastda ming qoldi demak gramda so'rab qo'yibdi javobini endi kilogramni grammga o'tkazish uchun mingga ko'paytirishim kerakmi mingga ko'paytirib yuborsam mana bu ming uxlab ketsa demak uchu olti gramm chiqib qolar ekan atigi ya demak uchu olti gramm d javob bo'lar ekan vaqt bormi bor bo'lsin qilib to'qqiz minut qolibdi o'n minut degani to'qqiz minutda shu o'n yetti qolganini ishlab bermay qo'yaversammikan ha nima deysizlar sizlar shu telegram kanaliga guruhga kiringlar yaxshimi keyin youtubedagi videolarimizga ham bir layk like, layk like, bosib turinglar baribir mazza qilay keyin kommentariyalarni ko'rib ham mazza qilyapman o'zi yaxshi aralashmani zishligini ishlab bermay qo'yaveraymi o'n sakkiz o'zinlarga qolsin o'n to'qqizni ishlab beray mayli o'n to'qqiz bilan yigirmani o'n sakkiz o'zlaringizga qoldi yana o'n to'qqiz bilan yigirmani ulgursa ishlab beraman demak ko'pchilik so'raydida bu o'n to'qqizni qaranglar oltin bilan kumush qotishmasining zisligi oltin bilan kumushning qotishmasi desam deb devoaman o'n de to'rt ko'paygan o'ni usti uch ekan shunaqami shunaqa keyin endi qotishma deyapti qancha de, foizini oltin tashkil qiladi deyapti de. mana ru oltinni berib qo'ygan o'n to'qqiz butun uch ko'paygan u'n usti uch kilogramm taqsim metr kub kilogramm taqsim metr kub kumushniki o'n ming sakkiz yuz ko'paygan ou'n usti uch kilogram taqsim metr kub endi qotishmani qancha foizini oltin tashkil qiladi deyapti de. oltin oltin oltinni tashkil qilishini bilishim uchun mana oltinni massasini umumiy aralashmani massasiga bo'lishim kerak aralashmani massasi nima degani aralashmani massasi oltin bilan kumushni yig'indisi degani oltin bilan kumushni qo'shsam aralashma hosil bo'ladi to'g'rimi demak oltinni massasini oltin bilan kumushni massasiga nima qilyapmiz bo'lyapmiz va ko'paytiramiz yuz foizga shunda oltin mana shu aralashmani nechi foizini tashkil qilayotgani kelib chiqadi uni qayerdan topaman mana buni qayerdan topaman endi bunday deb turibdi o'zi mana oltin mana bunda kumush oltin kumush qo'shsam aralashma hosil bo'ladi to'g'rimi oltinni hajmiga kumushni hajmini qo'shsam mana bu aralashmani hajmi kelib chiqadimi kelib chiqadi albatta ya'ni ikkalasini hajmlar yig'indisiga teng bo'ladi oshiqcha narsa qo'shilmayaptiku demak yozaman v oltin plus v kumush teng v aralashma deyman oltinniki nima bo'ldi oltinniki oltinni hajmi m oltin taqsim ro oltin plus kumushniki m kumush taqsim ro kumush teng aralashmaniki m aralashmamiz m oltin plyus m kumush bo'ladi aralashmani massasi ikkalasini massasini yig'indisi bo'ladi to'g'rimi endi bu ro aralashma bo'ladi pastda endi mana shundan foydalanib mana shundan foydalanasizlarda huh. ishlab i̇şte berishimga majburmanmi shuni mayli ishlay i̇şte, ishlagim işte kelmayapti ishlayveray i̇şte m oltin bo'lingan ro oltin o'n to'qqizu uch ko'paygan o'n usti uch plyus m kumush taqsim ro kumushimiz o'n mingsakki o'n butun sakkiz ko'paygan o'n usti uch teng m oltin plyus m kumush taqsim ro aralashma ya'ni aralashma deganimiz mana bu o'n to'rt ko'paygan o'n usti uch hammasidan o'n usti uchni yuborsam bo'ladi mana shunday qilinglarda oltinni kumushga bog'langlar xolaar mana kumush ya'ni m kumushni topinglar palon m oltin chiqadi mana shu yerda mana shu m kumushni topinglar mana shu ifodadan kumushni massasini topinglar mahraj tenglash kerak rosa bir g'alati ish qoldi oxiriga demak maxraj tenglab mana to'g'ri yozmatori to'g'ri to'g'r to'g'ri to'g'ri to'g'rito'g'ri'gri to'g'ri hamma joyi demak endi kumushni massasi palon m oltin chiqadi mana bu yerga qo'yasizlar keyin kumushga olib kelib qo'ysanglar falo m oltinga m oltinni qo'shasizlar va m oltinlar qisqarib ketadi natijada bu yerda kelib chiqadi o'zi ellik besh foizmi shunaqa kelib chiqadi tushunarlimi demak m kumushni topib bu yerga olib kelib qo'yasizlar natija chiqadi tushunarlimi bo'ldi keyingisiga ham vaqt qolar ekan bittasiga qolar ekan boyagi kuchlarni qo'shish endi o'zinlarga qoladi hammasi qolar ekan endi bundan keyin o'zi mesta to'lib ketyapti o'shanga vaqt qolmayapti deyapman qirq to'qqiz minutga yetadigan vaqti borda undan keyin boshqacha yo'l <laughs> tutamiz eni mayli kuchlardan ko'rib beraman yigirmanchi o'zlaringizga qoldi podarka jad chiqmasa boya guruhda so'railar <laughs> <laughs> maylimi yoki ustozinglardan so'raysizlar endi kuchlarni qo'shib ham ozgina ko'raylik besh yetti o'n bir ekan o'zi beshinchini ko'raylik beshinchida aytyapti olti va sakkiz neuton bir biri bilan nol gradus burchak ostida yo'nalgan deyapti olti bilanmi sakkizbiyobesh olti bilan sakkiz neuton bir biri bilan nol gradus bo'lsa mana shunaqa bo'ladi bittasi olti neuton bittasi sakkiz neuton tushunarlimi ikkalasini qo'shsam nima bo'ladi ya'ni natija kuchini toping deyapti bir biridan nol gradus bo'lsa mana shunaqa bo'ladi xuddi demak o'n to'rt nyuton oddiygina like, keyin nechini ko'rishim kerak edi yettini endi bir yuz sakson gradus burchakka farq qildi desa biryuz sakson gradus bo'lsa ikkita kuchni yo'nalishi mana unaqa bo'lib qoladi mana bu yer bir yuz sakson gradus bu yerda nol gradus mana farqi yo'q demak unda to'rt neyton bilan yetti neuton deyapti to'rt neuton yetti neuton natija kuch nima bo'ladi yettidan to'rtni ayirasiz uch neuton qoladi ho'p keyingisi o'n bir ekan o'n bir o'n bir mana yaxshiroq misol ekan o'n kilogramm massali jism yerga tegib turibdi agar ipning tanagi o'ttiz bo'lsa yerni qancha kuch bilan bo'lsa bo'ldi mana ipga osib yerga tegizib ushlab turibmiz yerga tekizib ushlab turibmizda tushunarlimi mana bu yerda dinamometr qo'yilgan dinamometr o'ttiz neutonni ko'rsatyapti bu yerga o'n kilogramlik massa osilgan o'n kilogramm bo'lsa u nechchi neuton bo'ladi mg bo'lsa mg nechchi yuz neuton bo'ladi ya'ni o'nni o'nga ko'paytirsam yuz neuton bo'ladi endi u deydi yerni qanday kuch bilan bosib turibdi deydi o'zi o'ttizni ko'rsatib turibdi nechini ko'rsatish kerak edi dinamometr yuzni ko'rsatish kerak edi lekin o'ttizni ko'rsatib turibdi demak yerni qancha kuch bilan bosib turgan bo'ladi yetmish neuton bilan bosib turgan bo'ladi tushunarlimi demak bu yuzni ko'rsatishi kerak edi dinamometr og'irligi qancha bo'lsa yerga tegib turgani uchun o'ttizni ko'rsatyapti qolgan yetmish qayerga ketdi desa yetmish yerni bosib turibdi tushunarlimi yetmish bilan yerni bosib turgan bo'ladi yetmish nyuton ajoyib ana demak kamera stop biza ulgurdik xudoga shukur bo'ldi